بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقه المدى نور الإزاق كتابنين بيان قلش ترجمة درس دا كنش درس مزن باش لايمز بندن عالن اتكن سفرگه darsdagi ba'zi bir mulohazalarni eslab o'tmoqchimiz. Kam suv deganda 10 arsinga 10 arsin miqdorida bo'lgan joydagi suv deb zikr qilgan edik. Bir arsin degani arabchasiga ziro deyiladi. Ulamolarimiz taxminan 46-47 santimetr miqdorda deb belgilashgan. 10 arsin deganimiz 4 metr 60 yoki 70 santimetr bo'ladi. Va yana bir mulohazani eslatib o'tmoqchimiz. Matn kitobni o'qilganda ma'lumotlar qisqacha asos bo'lgan ma'lumotlar berilgani uchun shu ma'lumotlarni yodlab, uni mustahkamlash bilan ko'proq mashg'ul bo'lamiz va uni ba'zi bir joylardagi insonni xayolida, zehnida tug'iladigan savollarga sharhda inshaalloh javob keladi. Shuning uchun bu asos bo'lgan ma'lumotlarni yod olish bilan mashg'ul bo'lganimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. O'tgan safarga darsimizda suvlarning turi, ya'ni halol, pok bo'lgan suvlarning turlari shuni bayon qilingan edi va undan keyin suvning qismlari. Pok poklovchi, undan keyingisi pok poklovchi makruh bo'lgan, shunga o'xshash ma'lumotlar berilgan edi. Ana endi bugungi darsimiz bismillahir rohmanir rohim. Faslun fi bayani ahkamis sur. Wal ma'ul qalilu idza shariba minhu hayvanun yakunu ala arba'ati aqsam wa yusamma su'ra. Al awwalu tahirun mutahhirun wa huwa ma shariba minhu adamiyyun aw farasun aw ma yu'kalu lahmuhu. Wath-thani najisun. لا يجوز استعماله وهو ما شرب منه الكلب أو الخنزير أو شيء من سباع البهائم كالفهد والذئب والثالث مكروه استعماله مع وجود غيره وهو سؤر الهرة والدجاجة المخلاة وسباع الطير كالصقر والشاهين والحدأة وكالفأرة للأقرب والرابع مشكوك في طهوريته وهو سؤر البغل والحمار فإن لم يجد غيره توضأ به وتيمم ثم صلى. Ortib qolgan suvlarning hukmlari bayoni. Ortib qolgan suvlar deganimiz shu kam miqdorda bo'lgan suvdan biror hayvon yoki inson kelib ichsa va uni ichganidan qolgan suv. Shu ichgan idishida yoki boshqa narsada ortib qolgan suv, uning so'lagi tekkan suv degan. Kam suvdan hayvon, jonzot ichsa 4 qismga bo'linadi va u sur arabchasiga ortib qolgan suv deb ataladi. Birinchi qism pok poklovchi. Odamdan, otdan va har bir go'shtini yeb bo'ladigan, ya'ni go'shtini yeyishlik halol bo'lgan narsadan ortib qolgan suv. Ya'niki bir inson kelib bir ko'ldan yoki hovuzdan suv ichsa va shu ichishi natijasida uni so'lagi haligi suvga yetsa yoki ot shunga o'xshagan narsalarni ichganidan ortib qolgan suvni ishlatish joiz ekan. Pok poklovchi qismga kiradi. Ikkinchi qism najas. Ishlatish, iste'mol qilish joiz emas degan. It, cho'chqa va arslon, bo'ri kabi yirtqich hayvonlardan ortib qolgan suv najas qismiga kiradi va uni ishlatish mumkin emas. Iste'mol qilish ham. Uchinchi qism boshqasi bo'la turib, buni ishlatish makruh bo'lgan qism. Bunday suv mushuk yoki qo'yib yuborilgan, ya'niki hovlida yoki shu bog'da aylanib yuradigan tovuq, lochin, burgut va kalxat kabi yirtqich qushlar va uylardan maskan oladigan sichqon kabi hayvonlardan ortib qolgan suv. Bularga chayon kirmas ekan.
To'rtinchi qism poklashida gumon, shak qilingan qism hisoblanadi. Bu qismdagi ortib qolgan suvdan xachir, eshak, shunga o'xshagan hayvonlardan ortib qolgan suv. Agar bu suvdan boshqasini topa olmasa, kishi u suvda tahorat qiladi, so'ng tayammum qilib, so'ng namozini o'qiyveradi. Agarki shu shak qilingan suv, ya'niki xachir va eshakdan ortib qolgan suvdagi shak bu suvni ishlatish mumkin emas degan tarafi g'olib keladigan bo'lsa, bu kishining namozi tayammum bilan to'g'ri bo'lib ketaveradi. Keyingi fasl, faslun fit taharri fil awani wasiyab. لو اختلط أوان أكثرها طاهر تحرى للتوضؤ والشرب وإن كان أكثرها نجسا لا يتحرى إلا للشرب وفي الثياب المختلطة يتحرى سواء كان أكثرها طاهرا أو نجسا كيم وإدشلاردا إجتخاط قلش حقدا أجر أرلاش بكتكان إدشلاندين كوبا حق بولسا تحارت كهم إجش كهم إجتخاط قلب u suvni iste'mol qilaveradi. Agar ko'pi najas bo'lsa, faqat ichish uchun ijtihod qiladi. Bu mavzu 4 yoki 5 chelakda suv bor edi. Toza, pok suv. Ana undan 5 chelakda deyadigan bo'lsak, 2-tasiga qandaydir hayvon yoki shu najas narsa tushgan bo'lib, bu odamni esida yo'q, qaysi biriga tushgan edi. 5 bo'ladigan bo'lsa, 2-tasiga najas tegani aniq esimizda-ku, lekin shu 5 ichida qaysi biri edi u 2. Shu esida bo'lmasa, inson ijtihod qilib ko'radi. Ijtihod qiladi degani taxmin qilishi. Ya'niki, o'sha kelib najosat tushgan 2 chelak o'ng tomonda turgan edi. Ana undan keyin u 2 olib bu tarafga qo'ydim. Shunday qilib taxmin qilib turib, shu bilan u suvdan tahorat qilish ham mumkin va ichish ham mumkin. Agar ko'p qismi, ya'ni 5 2 yoki 1-tasiga najas tushgan bo'lsa. Endi buni aksi bo'ladigan bo'lsa, shu 5 3-tasiga najosat yetgan edi. Lekin qaysi biri ekanligi esimizda yo'q. Unda taxmin qilib, uni ishlatish faqatgina ichish uchun joiz bo'ladi. Tahoratga emas. Chunki tahoratni o'rinbosari bor va bu yerdagi suvlarning ko'p qismi nima bo'lgan najosat tushgan suvlar edi. Shuning uchun ichish uchun taxmin qilib, falon chelakda taxminim bo'yicha najosat yetmagan edi deb turib, uni iste'mol qilishga ishlatiladi, lekin tahoratga emas. Kiyimlarda esa ko'pi pok bo'lsa ham, najas bo'lsa ham unda ijtihod qilib, taxmin qilib, o'sha kiyimni kiyib namoz o'qish mumkin bo'ladi. Faslun fi ahkamil abari va tathiriha. Al bi'ru saghiratu tunzahu al bi'ru saghiratu bi wuqu'i najasatin wa in qallat min ghayri al awrasi. Ka qatrati damin aw khamrin wa bi wuqu'i khinzirin wa law kharaja hayyan wa lam yusib famuhu al ma' wa bi mawti kalbin aw shatin aw adamiyyin fiha. وبانتفاخ حيوان ولو صغيرا البئر الكثيرة المياه ومئة دلو لو لم يمكن نزحها وإن ماتت فيها دجاجة أو هرة أو نحوهما لزم نزح 40 دلوا وإن ماتت فيها فأرة أو نحوها لزم نزح 20 دلوا وكان ذلك طهارة للبئر والدلو والرشاء وَيَدِلْ مُسْتَسْقِي Quduqlarning hukmi va ularni poklash haqidagi fasl. Kichik quduq, kichik quduqqa tezakdan boshqa bir tomchi qon yoki xamir, ya'ni aroq kabi kam bo'lsa ham najosat tushsa, uning suvi chiqarib tashlanadi, ya'ni to'liq chiqarib tashlanadi. Shu kabi cho'chqa tushib, tirik chiqsa va og'zi suvga yetmagan bo'lsa ham, it, qo'y va inson unda o'lgan bo'lsa yoki kichik bo'lsa ham biror hayvonning shishgan holda, ya'ni o'lganidan keyin suvda shishib ketgan holda topilsa, bu quduqning suvi to'liqligicha chiqarib tashlashlik vojib bo'ladi. Endi suvi ko'p quduq
bo'ladigan bo'lsa, ya'ni suvini hammasini chiqarib tashlashning imkoniyati yo'q quduq. Agar suvini chiqarib tashlashning imkoni bo'lmasa, 200 chelak suv chiqarib tashlanadi yuqoridagi holatlarda. Cho'chqa tushgan yoki it, insonning o'ligi topilgan yoki boshqa kichkina bo'lsa ham hayvonni shishgan holatida topilgan suv ko'p quduqdan 200 chelak suv chiqarib tashlanadi. Agar unda, ya'ni suv ko'p quduqda tovuq, mushuk yoki shularga o'xshash hayvon o'lgan bo'lsa, 40 chelak suv chiqarib tashlash lozim bo'ladi. Agar sichqon yoki unga o'xshash, ya'ni shuning hajmida bo'lgan hayvon o'lgan bo'lsa, 20 chelak suv chiqarib tashlanadi. Va shu suv chiqarib tashlashlik katta yoki kichkina quduqda ham quduq, chelak va arqoni va suv chiqaruvchining qo'li poklanadi. Oxirgi chelakni chiqarish bilan. Ma la yanjusul bi'ru bihi va la tanjusul bi'ru bil ba'ri wal rawsi wal khisi illa an yastakthirahu an-naziru aw an la yakhlu wadalun an ba'ratin. Quduqni najas qilmaydigan narsalar: qo'y, tuya, ot, xachir, eshak va molning tezagi, ya'ni axlati tushsa quduq najas bo'lmaydi. Agar shunda ham qaragan odam uni juda ko'p hisoblamasa yoki chelak, ya'ni har bir chelakda shu tezak, yuqorida aytilgan hayvonlarning axlati chiqaverishi bundan mustasno bo'ladi. Ya'niki qo'y, tuya va ot, xachir shunga o'xshagan hayvonlarning axlati tushgan bo'lsa, bu quduqning suvi najas hisoblanmaydi, magaram qaragan odam juda ham ko'p ekan desa yoki har bir o'sha quduqqa tashlangan chelakni tortganimizda har birida shu hayvonlarni tezagi chiqsa, unda bu quduqni najas deb hukm beriladi va yuqorida aytilgan hukmlar bo'yicha suvi chiqarib tashlanadi. Ma la yafsudul ma'u bihi ولا يفسد الماء بخرء حمام وعصفور ولا بموت ما لا دم له فيه كسمك وضفدع وحيوان الماء وبق وذباب وزنبور وعقرب ولا بوقوع آدمي وما يؤكل لحمه إذا خرج حيا ولم يكن على بدنه نجاسة ولا بوقوع بغل وحمار وسباع طير ووحش في الصحيح وإن وصل لعاب الواقع إلى الماء أخذ حكمه. Suvni fosit buzmaydigan narsalar: kabuta va chumchuqning axlati bilan suv fosit bo'lmaydi. Shuningdek, baliq va burga kabi qoni yo'q narsalarning o'lishi bilan ham. Va suv hayvonlari, burga, pashsha, ari va chayon kabilarning o'lishi bilan ham. Agar badanida najosat bo'lmasa va suvdan tirik chiqsa, odam va go'shti yeyiladigan narsalarning tushishi bilan ham suv buzilmaydi, fosit bo'lmaydi. Shuningdek, sahih qavlga binoan xachir, eshak va yirtqich qush va yirtqichlarning tushishi bilan ham suv fosit bo'lmaydi. Agar suvga tushgan narsaning so'lagi suvga yetsa, tegsa, ya'ni shu tushgan narsaning hukmini oladi. So'lagi halol bo'lsa halol, harom bo'lsa harom bo'lib, suvni najosat yoki harom, hech qanday zarari yo'q deb turib hukm beriladi. Wujudu hayvanin fil bi'ri va wujudu hayvanin mayyitin fiha yunajjisuha min yawmin va laylatin ومنتفخ من ثلاثة أيام ولياليها إن لم يعلم وقت وقوعها. Agar bir quduqda hayvon topilsa, ya'niki o'lgan hayvon. Agar quduqda o'lik hayvon topilsa va qachon o'lgani bilinmasa, u quduqni bir kecha va kunduzdan buyog'i najas deb hukm qilinadi va shunga binoan deylik, shu bir kecha va kunduzini ichida kim u yerdan tahorat qilib namoz o'qigan bo'lsa, o'sha o'qigan namozini yangitdan tahorat qilib qaytarib o'qib qo'ysin deb hukm beriladi. Agar shu quduqda o'lik emas, o'lib shishgan holatida hayvon topiladigan bo'lsa,
uch va kecha uch kecha va kunduz miqdorida shu quduqqa najas deb hukm berib, haligi aytganimizdek insonlarga e'lon qilib qo'yiladi.